Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz musofirda yurgan birodarlar, sizlar mening diyorim kanalini kuzatib bormoqdasiz. Sizlar bilan men Muhriddin Muhammadjon o'g'li. Azizlar, bugun e'tiborlaringizga Moskvadan O'zbekistonga bo'ladigan eng arzon aviabilet narxlarini e'tiborlaringizga havola etaman. Kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan nomerlarga, ya'ni WhatsApp, Telegram, Imo orqali bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi. Inshaalloh arzon biletlar qilib beramiz. Bundan tashqari kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница ga ham arzon biletlar qilib beramiz. Mana shu ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilsalar ham bo'ladi. Telegram, WhatsApp, Imo hammasi ishlaydi, xudo xohlasa arzon biletlar qilib beramiz. Qani bo'lmasa aviabilet narxlarini e'tiborlaringizga havola etaman. Moskvadan Toshkentga, azizlar, 19-yanvardan 28-fevralga qadar 8500 rubldan 11 000 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной lari bilan bor. Eng arzonlarini tanishtirishga harakat qilyapman. Xo'p, Moskvadan Samarqandga, azizlar, 19-yanvardan 28-fevralgacha 10 000 rubldan 11 000 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной lari bilan. Xo'p, Moskvadan Qarshiga, azizlar, 19-yanvardan 25-fevralga qadar 12 000 rubldan 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной bilan bor. Xo'p, Moskvadan Buxoroga va Navoiyga, azizlar, 19-yanvardan 14-fevralgacha 13 500 rubldan 14 500 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Moskvadan Urganchga 19-yanvardan 28-fevralgacha 10 000 rubldan 12 500 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной lar bilan. Xo'p, Moskvadan Termizga, azizlar, 21-yanvardan 27-fevralga qadar 15 000 rubldan bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной lar bilan bor. Xo'p, Moskvadan Farg'onaga, azizlar, 19-yanvardan 8-fevralga qadar 11 500 rubldan 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной bilan bor. Xudo xohlasa, inshaalloh bundan ham arzonlab qolsa, yana ham arzonroq biletlar chiqarishga harakat qilamiz. Yana bir bor eslatib o'taman, kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan Telegram, WhatsApp, Imo nomerlarimiz bor. Hammasi ishlaydi, xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqsa ham bo'ladi. Va bundan tashqari kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница ga arzon biletlar qilib beramiz. Kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentariyada yozinglar, WhatsApp, Telegram orqali yozinglar, inshaalloh hammaga javob qaytarishga harakat qilamiz. Kanalimizga подписаться bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.